Salom obunachilar. Mening ismim 791, ya'ni Mironshoh. Men bugun do'stim bilan lobby o'ynayman. Ko'ring va like bosing, obuna bosing. Hozir birinchi bo'lib hadoki bo'lamiz. TDM set qilaylik. Hozir pastroqda edi. Hadok mana. Kiyamiz. Bu yerda hech nima kerak emas. Hozir avtomatimizni almashtirib olaylik, uzr. Hozir TDMga kirib qo'yamiz. Livik qo'yuyorman. Erangel qo'yuyorku. Arenani bosamiz va hozir 416 bunisini almashtirib qo'yaylik. Va lobby ochamiz. Do'stim ham kutib qolgandir. Hozir ochamiz. Inventar berdan. Mana ochamiz lobbini. Bu tarafga o'tib olamiz. Va do'stimni chaqiraman. Davay. Salgina telefonim qotyapti. Shu uchun ham like bosing va obuna bosing. Va start qilamiz, matchni boshlaymiz. 20 FPS da o'ynayman-da. Qotishlar bo'lsa, uzr so'rayman. Hozir kiradi. Hozir kirib turadi. Ungacha ancha bo'lishi mumkin. Hozir kiradi. Kutib turamiz. Kirdi. Uzr kamchiliklar uchun va men boshladim. Hozir qayerda yuribdi do'stim? Hozir ana ekan. Otamiz, otamiz. Hozir do'stimdan qayerdan chiqishini bilaman. Hozir o'qlab bo'lamiz. Do'stim hozir chiqadi. Hozir yarqisini ko'tarib qo'yaylik. Da, ana do'stim hozir arqamdan o'tadi, chunki bu tarafga o'tib olibdi. Voy billa. Arqamdan o'tib qo'ydi-ku. Hozir borib men undan qasos olaman. Ha, bolalar. Qasos olaman. Voy billa. Voy billa. U mendan qasos oladigan bo'ldi. U o'qib tugaganda bolalar yetaydimi o'zi? Uy bilan yutqizib qo'ysam ha. Davay. I turibdi ekan-ku shu yerda. I ber hozir bu yerdan keladi. I billa. Davay. Hozir endi yigitlar originaldan boshlandi. Ketdi bolalar. Keladi va uni undan Qasos olaman yana bir marta. O'zim o'lmasam bo'ldi. Uy billa o'ldirib qo'ydi-ku. Men o'yin oxirigacha qasos olaman degan umiddaman. И сообщение keldi. O'tkazib yuborish kerak. U billa bitta hit tegudi. Chust kerak bo'lsa Telegram kanalda. O'zim ana chustim kimga kerak? Hozir chiqsin, miyasini archib yuboraman. Billa poylab turishga nechi. Bu tarafdan zarba yo'llaymiz. I qo'shdi jo'ram. A i ana endi bu taraf ko'zlaydi. Ilohim yetsin. Ey billa. Ibi jonim kam qoldi. Hozir kelmasa bo'ldi endi. Yana kelish kel. Voy billa. Do'stim Shumaxer yeri hozir o'lmasam bo'ldi. O'ldim. Ko'ramiz hozir yutishim 50-50. Qani yutqizib qo'ysam. Yerda yo'q. FPS bo'lganda qachonlar buni yutib tashlagan bo'lardim. Просто jo'ram iPadda o'ynaydi. Qo'ymasam bo'ldi. Bir 184 pin 110 ga tushib ketdi. Bila pinni qanaqa tushib ketganini 120 pin. Hozir endi otib qo'ymasa bo'ldi. Ya hech otibdi-ku o'zicha. Hozir otaman. I qo'shdi-ku. BYDda qo'shdimi deyman. Bila BYDda qo'shib ketyapti-yu. Bila. Hozir yutaman bolalar. Ko'rasizlar. Pik qilamiz. Bila telefonim qotdi-da. Bo'lmasa qachonlar. Bila bir xapas qolibdi. Bolani. Pik qilamiz. O'zi shu yerdami? O'sha yerda bo'lishi kerak. I bila chetda ekan-ku. Arqamdan keldik. Biz hozir uni otamiz. U hozir o'ladi. I bila BYDmi? Uy uy, hozir o'ldiraman men uni. Ana o'ldirdim, miyasini archib yubordim. Kimga чувствительность kerak bo'lsa, Telegram kanalda bo'ladi. Aytgancha obuna bo'linglar. Davay davay. O ana o'ldirdim. Qani hech otamiz. A do'stim mashla. I billa. Qani u? I i i i i. Ibi, прицел o'chirib ketdi. Ibi! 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 Voy billa. Hozir miyasini archib yuboraman. Elni. Do'stimni, ya'ni hozir. Shu yerda bo'lishi kerak. Qani endi u? I i i krisa. Qani u? Qani u? Necha marta aylandim, блядь. Hozir i i i i uy billa. Qo'lmasam bo'ldi-da shu do'stimdan. Qani? Qani u do'stim? O'zini o'zini portlat, o'zini o'zi portlataverdi-ku. Hozir hayachga o'tib ko'ramizmi? U ham variant, lekin hayachga o'tib ko'rish. Ну, manga poxoy. O'taveraman. Ey billa. Chiqdi endi. Qachon chiqarkan-a u? Jonga tegdi. Hozir hayachka bilan o'chiramiz. Ma. U ham hayachka o'tibdi menga. Hozir kel. O'zini oyog'i bilan o'zi kelib qo'yapti-yu. Firt. Ibi. Ibi. Ibi qo'lim. Hozir miyasini archib yuboraman uni. Mana shu yerda turibdi. 100 ta. Ana aytdim-ku. Ibi. Hit berdimi? Qo'tyapti-ku telefonim. Ibi. Ibi. Ibi o'lim. Telefonim qo'tyapti-da. FPSimiz 20 FPS. Hozir qayachga o'tamiz bolalar. Ma, блядь. Ibi. Paq. O'lmadim nima-ku. Ibi chetimdan otib qo'ydi. Ibi pin 480 bo'lib yotibdi. Ibi 6000 bo'lib yotibdi pin. Bilan qanday qilib o'ynayman hozir bu bilan? 6000 pin. 480 pin. Блядь. Zato hit berib miyasini archib yubordim bolalar. Nechta shot olsam bo'ladi deb o'ylaysizlar? Ibi. Ibi pritsel. Ibi pritsel. A, bo'ldi, baribir yetdim. Yetaman deyman. Ke, ke. Ibi vaqt tugadi-da. Bo'lmasa yutaydim bolalar. Mayli. Mehnatim yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lsanglar. Yana bunaqa qiziqroq videolar chiqishi uchun like va podpiska bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Shu joyda video tugaydi. Agar yana shunaqa videolar chiqishini xohlasangiz, like va obuna bosish esinglardan chiqmasin va sog' bo'linglar. Давай.